Assalomu alaykum, Gold Klinker korxonasida, xudo xohlasa, ko'rib tursanglar bo'ladi. Mahsulotlarimizni birinchi reyslari mana chiqib ketish jarayonlarida. Toshkentga dachalarga jo'natyapmiz mahsulotlar, sifatlari yuqori darajada, xudo xohlasa. Kelsanglar, mana bu yerga 50 dan oshiq variantdagi mahsulotlarni o'zlarini, nafaqat bu mahsulotlar, bularni qoliplarini ham kelib o'rganib, o'zinglar viloyatinglarda chiqarsanglar bo'ladi, respublikalarda mana ko'rib tursanglar bo'ladi. Двухцвет мрамор larimiz заказ larga chiqib ketyapti. 230 kvadrat объем da. Mana мраморный larimiz chiqib ketyapti. Hozirgi kunda yana bitta talablar yuqori bo'lib borayotgan toshimiz двухцвет, xudo xohlasa, 3D ga mana мрамор da originallarini Gold Clinker ishlashni boshladi. Sifatlarini ko'rib tursanglar bo'ladi. Bulardan ham xudo xohlasa sizlarga qilib bera olamiz. Gold Clinker korxonasiga kelsanglar, xuddi shunday mahsulotlarni, nafaqat bu mahsulotlar, bularni qoliplarini olib, o'zinglarni viloyatinglarda, o'zinglarni respublikalarda ishlab chiqarish imkoniyatinglar bor. Bizni korxonaga kelsanglar, xudo xohlasa, barchasini 0 dan 100% gacha ishlab chiqarishni o'rgatamiz. Korxonamizga kela olasizlar mana. Очередь holati mana mahsulotlarimizni yuklariga mana chiqib ketadi. Очередь holati yuklarimizni chiqarib beramiz. Sizlarni korxonamizga kutib qolamiz.